elektrolitik dissotsialanish o'ttiz to'qqizinchi test o'zbekcha to'plamda 38 sakkizinchi test ruscha to'plamda 0,1 bir malyarli kuchsiz bir asosli kislota eritmasining ph qiymati 3 ga teng bo'lsa kislotaning dissotsilanish darajasini toping kuchsiz bir asosli kislotani H, h plus, a deb yozib olamiz dissotsialansa H+ a ga dissotsialanadi kuchsiz bo'lgani uchun kam dissotsialanadi pH qiymati 3 ga teng degani vodorod ionlarini konsentratsiyasi 0.001 ga teng degan. 0.001, ya'ni pH 3 degani vodorod konsentratsiyasi 10 usti minus uch degani psh uch bu 0.001 bo'ladi 0.001. 0.1 nol kuchsiz bir asosli 0.1 butun hammasi dissotsiyalansa 100% bo'ladi dissotsiyalanish darajasi 0, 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